Shimpanzelar birlashib, urush qilib yoki ittifoq tuzishni tasavvur qiling. Ularga va'da qilingan. Agar shu ishni qilsang, sen shimpanzelar Valgallasiga tushasan va juda ko'p banan va kokos olasan. Hech bir shimpanze bunga ishonmaydi. Odamlar esa ishonishgan. Shuning uchun bizda katta diniy tizim mavjud va hozirgi siyosat ham shunday. Iqtisodiyot ham shuni ustiga qurilgan. Aytishingiz mumkin, iqtisodiyot aniq fan. Unda hikoyalar nima qiladi? Qarang, pul insoniyat o'ylab topgan eng zo'r hikoya. Barcha turdagi diniy mifologiyalardan ham zo'rroq hikoya. Biz hammamiz ilohga yoki hech bo'lmaganda bir xil ilohga ishonmaymiz, lekin biz pulga ishonamiz. Hatto u asli tasavvurimiz mahsuli bo'lsa-da, oddiy yashil qog'oz dollarga qarang, unda ma'no yo'q. Na yeya olasiz, na icha olasiz. Hozirgi dunyoda hatto u qog'oz pul ham emas. U kompyuter qurilmalari orqali o'tarilgan raqamlar. Biz uni bir narsa uchun qadrli qildik. Bizda eng yaxshi hikoyachilar bor. Bankirlar, moliya vazirlari. Bu insonlar eng muvaffaqiyatli hikoyachilar. Ular bizga hikoya aytishyapti. Bu kichkina qog'oz yoki raqamlarga bitta banan keladi. Hamma ishongandan keyin bu sistema ishlaydi. Siz odamlarga hikoya sotasiz. Agar ertagingizga hech kim ishonmasa, hech nima ola olmaysiz. Lekin ko'p odamlar Bitcoinga ishonsa, u shu zahoti minglab dollarlarga aylanadi. Nega unday? Uni ishlatib, yeyib, ichib bo'lmaydi. U matematika atrofida to'plangan hikoya xolos, boshqa hech narsa emas. Matematika esa bu yerda haqiqiy sehrning o'zinasi.